Elite pardalar dizaynini hamma biladi. DMD to'lqin to'lqin bo'ladi. Xuddi shunaqa aboylarimiz mana sotuvda ko'rishingiz mumkin. Ukrainaning Sentra brendiga mansub aboylarimiz mana juda ham naqshlari ajoyib chiqqan. Mana bu aboyimiz ikki xil kombinatsiyada, ya'ni shu kabi fona ham mavjud, i guli ham mavjud. Siz gulini devorda bir tarafiga bezeli tarafiga ishlatib turib, hali shkaf bo'layotgan taraflar yoki eshik derazalarga to'g'ri kelayotgan taraflarga shu kabi fon qismlaridan foydalansangiz bo'ladi. Aboylarimiz 10 kvadrat metrdan albatta moyishi. Hozir sizlarga ranglarini birma-bir ochib ko'rsataman. Video yoqqan bo'lsa, like bosish esdan chiqmasin. Kimga aboylar qiziq bo'lsa, Domstroyning yangi chorspeylarga kelishingiz va xarid qilishingiz mumkin.